Yo, WhatsApp akalar, Stone kanaliga xush kelibsizlar. Bugungi videomizda 10 minut ichida yuqirishga harakat qilamiz. Sochimga e'tibor qilmaysizlar, bu o'zi bir ajoyib bo'lgan dizayn. Akalar, men anchadan beri video qo'ymadim. Bugun men comeback qilishga qaror qildim. Birinchi daraxt chopishdan boshlaymiz. Chopamiz. Chopamiz. Daraxt ham hech chopilmadi. Boshqadan chopamiz. Bo'ldi, chopdi. O'zi ham o'ta qiyin bo'ldi deb sizlar loh qilishim mumkin. Loh qilgan bo'laman agar ishongan bo'lsanglar, o'zim aytilab onga chapga o'tkazib yubordim. Video qiziq bo'lsin dedimda. Hozir nima bo'ldi tushunmay qoldim. Falokatdan bo'ldimi yo bu omaddan bo'ldimi bilmadim. Biz darrov endi hozir versiyaga yasab ketamiz. Ketdik. Bizga birinchi o'rinda kirka kerak bo'ladi desam, kirkaga yetmas ekan. Uni boshqadan yasab tashlaymiz, chopamiz. Oldik, mana bu yerga kelamiz, bitta taxtani yasaymiz, kirkani yasaymiz, yer ostiga kirgim kelmayapti. Yaxshisi mana bu joydan yabobda yer ostiga kiramiz, ketdik. Yer ostiga kiramiz. Tosham chiqdi. Okalar, iloji boricha biz kutgan onlar keldi, toshlar chiqdi. Endi biz biroz tosh olishimiz kerak. Toshlarni olganimizdan so'ng davom etamiz. Bo'ldi, mana shu adashmasam, mana shu qatorni men chopsam menga yetadi. Menga shuncha toshni o'zi yetadi. Bemalol yetadi. Agarda videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, videomiz men 10 minutda yasayman deganman, 10 minutdan kamroq bo'lib qolsa xafa bo'lmaysizlar, chunki men nima deydi, montajda qirqib yuborgan sahnalarim ham bu holatda. Shu sababdan endi bizga bitta kirka kerak. Endi bo'ldi. Endi biz bitta bolta esa olamiz. Endi meni boltam bor, endi chopamiz. Men tabiat xatosini qaranglar. Meni tikka chopolmay, meni chopmani. Hayotda o'zi bir qiziq. Javobda davom etamiz. Shoirlikka hozir o'rin yo'q. Tezroq olish kerak. Bo'ldi, oldim. Bo'yim yetmay qoldi. Endi bu tomonda olamiz. Olamiz. Men uy qurganda biroz resurslar yig'ib olay. Yaxshi. Bo'ldi, menimcha yetarli deb o'ylayman. Endi biz akalar bironta bir uy uchun yaxshiroq bo'lgan joy qidirishga ketdik. Qani ketdik, let's go. Uy qidirganim menimcha narigi tomon o'ta ham ana bu yerda tosh bor ekan, yaxshi o'sha toshni olib kelamiz. Ketdik, biz suzamiz. Men suzish bo'yicha chempion bo'lmoqchi bo'lganman. Suzishni bilmaganman. O'shancha chempion bo'lmaganman desam ishonmanglar. Men suzyapman, oqidan suzishni bilmay qolaman. Qani ketdik, go. Bizga bir necha desam bo'ladi, bir kattaroq uy kerak-da, shunga biroz poydevoriga toshlardan olamiz. Okalar, tez bo'l. Aytganchilik, bizda taymer bormi, taymer yo'qmi? Ko'raman, agar taymerni green screen topolsam, agar taymer qo'yib qo'yaman, bo'lmasa taymer yo'q bo'ladi okalar. O'zlaring videoni ko'rayotgan joyda sezib olasizlar. Tez bo'l. Yana akalar, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Iltimos, biz tezroq 5 ga, ya'ni 5000 ta obunachi to'plashimiz kerak. Biz kanalimiz ochilganiga ancha bo'lib ketdi. O'zim ham hisoblasam, ilk videomda kamida 3 yil oldin qo'ygan ekanman. Orada bir kuchayib ketib qoldim. Keyin yana hammani shashlar o'ldi. Endi xudo xolasa bu videomiz yaxshigina prosmotr yig'adi deb o'ylayman. Shunaqa degan umiddaman. Bo'ldi. Biz yetarlicha tosh oldik. Endigi navbat nimada? Endigi navbat joy qidiramiz. Mana shu joy ustiga uy quramiz.
Menimcha bu yer eng xavfsiz uyimiz uchun eng qulay bo'lgan joy bo'ladi. Atrofi to'rt tomon, to'rt olam. Uyimizni qurishni boshlaymiz. Eng xavfsiz joyga quramiz. Dumalab ketmaydigan. 2, 3, 4, 5. 6 ga 6 qilamiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ha, bo'ldi. Adashdim. Kechirdim sizlarni akalar, adashganim uchun sizlarni kechirdim. Xafa bo'lmaysizlar, kechirib qo'ydim-ku, endi xafa bo'lmay qo'yaveringlar. Kechirganimdan keyin qiynalib o'ynayapman, sababi telefonim sustroq. Keyin telefonda o'ynayapman. Shularning sabab desam bo'ladi. Yetarlicha sabab. Endi telefon sustroq bo'lgani bilan baribir kattaroq Minecraftda biroz ko'tarishiga noqulaylik bo'ladi. Mana bu yerga opa qilib qo'yamiz. Qani men qo'ygan. Devorlar qo'yib chiqamiz. Qani qo'ydik. Mana bu yerga kimdir blok qo'yibdi. Endi bu yerga ham qo'yamiz. Uyimiz tayyor. Menimcha men mana shuni o'ta ham zo'r uy deb o'ylayman. Mana bu yerga balkon qilib qo'ysak, unda odam keladi-da, kutish zali bu balkon. Mana shu yerda kutib, suvlarga qarab, tushini aytib o'tiraverlar. Akalar, uyimizga baho berasizlar, hozir mana fasaddan ko'rsatib, yon fasaddan oldi tomon, orqa tomon. Uyimizni turishi bu. Gollywood kinolarida ham bunaqa uylarni ko'rmaysiz. Bu o'ta xavfsiz. Hatto agar Minecraftga fizika qo'shilsa ham, o'sha fizikaning qonunlariga mos keladigan ravishda qurilgan uy hech qayerga dumalamaydi. O'sha yerga piston bilan qo'y qayiq bo'lganda zo'r ish bo'lardi o'zi ham. Kimdir mana shu bloklarimni qo'yib qo'yapti-da o'zini o'zi. Aka, baqira. Sen katta bo'lishing kerak, katta qo'y bo'lishing kerak, buyuk qo'yliklar qilishing kerak. Hali sen oldinda katta ishlar kutmoqda. Men senga omad tilagan holda o'ldiraman. Gapim ham yemadi, kulgili ham bo'lmadi. Sizlar bilib turibsizlar. Mana bu yerda kimdir qarab turgan ekan. O'zini sezmaganga olib ketyapti bu nimagadir. Orqadan barimay o'l. Endi akalar biz nima qilamiz? Qiladigan ishlarimiz hali ko'p. Endi biz buni tun tushayotgan bo'lsa, buni biz protected house qilishimiz kerak. Greenhouse emas, protected house. Uyimizda hozir men ajoyib bo'lgan yorug'lik manbaili, ajoyib bo'lgan uy tom qurishni o'rgatib qo'yaman sizlarga. Sizlar ham mana shunaqa tom qursanglar, umuman Minecraft uylarga xavfsiz bo'ladi. Tushib ketib o'lmadim. Orqamni yegan bilan tushib o'lardim o'zim. Iloji boricha sizlarga yaxshi kontent qilishga harakat qilyapman. Kontentlarimiz yegan hazillar bilan, yegan montajlar bilan, yegan prevyular bilan bo'lyapti. Iloji bo'lsa, sizlardan ham yaxshiroq narsa kutib qolaman. Mana bu bizni eshik. Uyimizni tomida bizni o'zimizni maxsus belgimiz bo'lishi kerak. Endi bu logotip. Zo'r tushdi o'zi ham akalar. Bu logotip nima ma'no beradi desanglar, bunda g'ij ma'no bor. Bunda ma'noning har bir turlari. Hozir yana bitta qo'yib qo'y. Zo'r bo'ldi. Bunda hozir ma'noning
fonetik jihatdan, sintaktik jihatdan, yana bir balolar jihatdan har xil ma'nolari bor, logikaga ham to'g'ri kelaveradi bu. Nima bu desanglar, bu jigarrang qalpoq kiygan ikkita oyoqli kriper. Gnom bu. Ikkita oyog'i bor. O'zi toshdan bo'lgan jigarrang qalpoqli kriper. Qo'ziqorin kalla, kriper deyman, gnom. Qo'ziqorin kiyib olgan bo'ladi, kallasi qo'ziqorin bo'ladi, kallasida qo'ziqorin bo'ladi. Shunaqa gnom bu. Yomon hayolga bormanglar, hayoli buzuqlar ham borda. Bu kriperga o'xshatadi.